Eri bechara chet elda yuribdi. Bola chaqamni boqayin. Uydalarim yaxshi yashasin. Birim ikki bo'lsin deb qancha qiynalib ishlab yuribdi. Lekin bu yerda esa uni ayoli unga xiyonat qilyapti. Shunaqalar yo'qmi? Ming afsuski bor. Va sekin-sekin ko'payib boryapti. Xoin ayol shunaqa eri chet elda yurganda xiyonat qilayotgan ayollar. Eri oldida turib, erini ko'chaga chiqishini poylab turgan ayollar. Qachon erim ko'chaga chiqsa, xiyonat qilaman deydigan ayollar yo'qmi? Bor. Bu sekin-sekin ko'payib boryapti. Hattoki erkaklar ayolini telefon orqali ham ishlab olyapti. Buni o'zimiz necha marta eshityapmiz? Ba'zan oilalar ajrashib ketyapti shuning orqasidan, xiyonat orqasidan. Men erimga xiyonat qilmaganman. Men faqat bir yigit bilan telefon orqali yozishganman. Lekin hech qanaqangi zino qilmaganman deyapti. O'sha yozishganining o'zi zinoku. Eri uyida turib yoki safarda tursa ham uni boshi berk. Uni nikohi bor-ku. Nikohida o'zimni sizga topshiryapman deb va'da beryapti. Har qanday holatda sizga xiyonat qilmayman deyapti. Lekin er ko'chaga bir qadam qo'ysin, ba'zi ayollar xiyonat qilib yuboryapti eriga. Allohdan qo'rqmaydimi? Bilib qo'ysin. Agar qilayotgan ishini tashlamasa, begona erkak bilan Telegramda yozishini tashlamasa, eriga qilayotgan xiyonatini tashlamasa, mana shu ayolning taqdiri qabrda yonishi uni ham kutib turibdi. Uni chetlab o'tmaydi. Chunki Alloh wala taqrabu zina. Zinoga yaqinlashma. Innahu kana fahsha. Bu fahshish va sa'a sabila. Yomon yo'l dedi. Eng yomon yo'l shu dedi. Yaqinlashma deyapti. U Telegramda xiyonat qilyapti. Yozishib Telegramda bo'lmasa, oddiy sabshenada xiyonat qilyapti. Ba'zi bir dayus erkaklar bor. Xiyonat qiladimi, qilmaydimi qizig'i yo'q. Nimaga desa, mana TikTokni oching. 60-70% ayol qizlar hali ko'krakni ko'rsatadi, hali orqasini ko'rsatadi, hali belini ko'rsatadi, hali sonini ko'rsatadi. Nimaga? Like bosirib ko'tarilmoqchi. YouTube'ga kiring. O'zini har xil qilib ko'rsatadi. Nimaga? Shuni orqasidan pul topaman degan. Shuning akasi bordi, ukasi bordi, otasi bordi. Ertaga ular ham qo'shilib yonadi-ku. Nimaga? Shular rozi-ku shuni shunday yurishiga. Internetga chiqib o'zini hamma joyini ko'rsatishga shular rozi-ku. Rozi bo'lgani uchun ham yonadi. Bu erkak shunaqangi ayolining holatiga qayg'urgani uchun Alloh uni tushiga soldi. Mana ko'rgin, ayoling o'zi aslida qayg'urishingga arzimaydi. Senga xiyonat qilgani dedi. Bo'ldi, qayg'urma boshqa deyapti. Nima? Alloh taolo hamman xotining xiyonat qilyapti, qizing xiyonat qilyapti, opa-singling xiyonat qilyapti deb tushiga kirgizish kerak emas. Shundan oldin ko'zini ochib olish kerak emasmi? Sinovdan qaytarish kerak emasmi? Qancha-qancha odamlar uni ko'ryapti-ku. Ko'ruvchi ham shu zinoni gunohini olyapti. O'zini hamma joyda ko'rsatuvchi ham shu zinoni gunohini olyapti. Qarangki, zino qilgani uchun qabr yonyapti, lov-lov yonyapti. Eriga ko'rsatilyapti. Mana, ko'r xotiningning ahvolini deyapti. Alloh saqlasin. Ko'zni ochib olishimiz kerak. Ertaga eriga xiyonat qilayotgani ham yonadi. Xiyonatiga rozi bo'layotgani ham yonadi. Va shuni bilsinki, ayoli bo'lib turib boshqa bilan zino qilib yurgan ham xuddi shunday yonadi. Zinokorlarning hukmi bitta. Alloh ana erkak mana bu ayol deb ajratmadi. Qayt bo'lishdan qaytish kerak.